mirziyoyev inoyatovdan nega hayqadi bir kuni bir xorijlik diplomat men va yelina urlayevaga bitta savol berdi kechki ovqat ustida aytinglarchi mirziyoyev zo'rmi yoki rustam inoyatov zo'rmi bu albatta hazil aralash tashlangan luqma edi ovqat ustida o'sha paytlarda shavkat miromonovich endigina prezidentlik taxtiga o'tirgan edi shunda yelena urlayeva aytdilarki so'zsiz shavkat mirziyoyev kuchli agarda u inoyatovdan kuchli bo'lmaganda edi prezident sifatida prezidentlik kursisiga o'tirmagan bo'lardi deb javob berdi mening javobim esa quyidagicha bo'ldi shavkat mirziyoyev emas rustam inoyatov kuchli nimaga chunki rustam inoyatov xavfsizlik xizmatini yillar davomida boshqarib kelgan shaxs uning dimini bosib qo'ygan edimi nima qilgan edi bunisidan bexabarman lekin u kimsan o'zbekistonning birinchi prezidenti islom karimovning o'sha chorak asrlik o'zbekiston prezidentining qizi gulnora karimovani istalgan paytida talqon qilib yubordi u haqdagi eng nozik xabarlarni internetga sizdirdi jurnalistlarga yetkazdi va gulnora karimovaning boshiga yetdi agarda u istasa mirziyoyevning ham qilmishlarini dunyo afqor ommasiga sizdirib ikki kunda isirobini to'g'rilab qo'yishi mumkin ammo ammo ayni damda keksarib qolgan xavfsizlik xizmatining sobiq raisiga rustam inoyatovga aynan shavkat mirziyoyevga o'xshagan prezidentlar kerak undan tili qissiq bo'lishi kerak unga muti bo'lishi kerak muttaham bo'lishi kerak unga tobi bo'lishi kerak nimaga chunki rustam inoyatov aynan o'zidan tili qisiq shaxsning prezident bo'lishdan manfaatdor tasavvur qilaylik agarda shavkat miromonovich o'lmas kashiy bo'lsa uning joni mana bu tuxumning ichida tuxum esa tuxum esa rustam inoyatovning qo'lida bu degani bu degani mana shu tuxum omon bo'lsa shavkat mirziyoyev yashaydi umri boqiy bo'ladi agarda bu tuxum chaqilib ketsa bilingki uning holi harob demak bu tuxumning qanday holatda saqlanishi qaysi qo'lda ekanligiga bog'liq demak rustam inoyatovga bog'liq xohlasa rustam inoyatov bu tuxumni bor qiladi xohlasa yo'q qiladi o'zbekda bitta gap bor emaklagan bolani deydi totoylagan dushmani bo'larkan deydi shavkat miromonovichning nimasiku qora qilmishiku ehe gulnora karimovaning qilmishlari shavkat miromonovichning qora o'tmishi oldida ip ham isholmay qoladi siz o'ylaysizki shavkat mirziyoyevning kechagi qora qilmishlari shunchaki siz ketdimi yo'q kechirib qo'yasiz unda xavfsizlik xizmatini raisi lavozimida rustam inoyatov nima qilib o'tirgan edi shavkat mirziyoyevning har bir nafas olganiyu nafas chiqargani har bir xatti harakati qayd etib borilgan mirziyoyevning kechagi kuniga oid barcha faktlar qog'ozlarda qoralanib qolgan nafaqat qog'ozlarda xuddi alisher abdug'aniyevnikiga o'xshab balki video tasmalardadir balki audio ovozlardadir shuning uchun ham mana shu tuxum sabab shuning uchun ham mirziyoyev rustam innayatovdan kecholmaydi undan qo'lini yuvib qo'ltig'iga ham surolmaydi uni ko'ksidan ham itara olmaydi istasa rustam inoyatov uni bir soniyada yo'qqa chiqarib yuborishi mumkin shuning uchun ham shuning uchun ham rustam inoyatovning omonligi shavkat mirziyoyevning prezidentligi o'zaro manfaatlar asosiga qurilgan qarigan chog'ida rustam inoyatovni tinch qo'yishlari kerak xavfsizligini ta'minlash kerak hayotini va yaqinlarini boyligini va o'z navbatida rustam inoyatov shavkat miromonovichga boqiy umr tortiq etish kerak mana shu o'zaro manfaatli hamkorlik ayni damda o'zbekistonda hukm surmoqda Agar agarda shavkat Muromonovich qulog'ini qimirlatadigan bo'lsa tuxum ko'z undingizda chaqilib ketishi mumkin shunaqa voy kechirasizlar mm -hmm. o'rtoqlar iltimos e'tibor bermang bu shunchaki bir tasodif edi xudo ko'rsatmasin mabodo mening prezidentimga shavkat miromonovichga tasodif tufayli bir narsa bo'lmasinu mabodo bir narsa bo'lib qolsa ertaga o'lmas kashining tuxumini ishonqulova ukrainada chaqib qo'ydi deb yana meni boshimni baloga qoldirib yurmang a bu oddiy tuxum o'lmas kashshining joni emas xullas men kechki nonushta ustida xorijlik suhbatdoshimga xuddi shu tariqa o'z fikrlarimni bayon etgan edim shunda xorijlik suhbatdoshim sizning fikrlaringiz mantiqan haqiqatga yaqinroq deya meni maqtab qo'ygan edi demoqchi bo'lganimki shavkat miromonovich sho'rlik bir kambag'alning bolasini surxondaryolik bloger otabek sattoriyni bunchalar qiynamang xalqdan uyaling haligi yaxshining sharofati yomonning kasofati degan bir hikmat bor o'zbeklarda xuddi shunga o'xshab yomonning kasofati bo'lmasin iltimos sizdan umuman siz rosti mening prezidentim aytaverasiz ham qaytaverasiz hamda uyalmaysiz ochig'i uyalsangiz bo'lardi atrofingizdagilardan shavkat miromonovich mening prezidentim nima so'z erkinligidan shunchalar ham darrov to'yib qoldingizmi bir qarasang so'z erkinligini cheklash to'g'risida qonun tug'dirasiz bir qarasang istaganingni so'yla orqangda men turibman deb karimovga o'xshab kirilib ham qo'yasiz bir qarasangiz haq so'zni aytganingni 5 yilga qamab qo'yaman deb qo'rqitasiz e tuturuq bormi o'zi o'zbekistonda demokratiya deganlari shumi shunaqa bo'ladimi lekin judayam o'zizdan ketib qoldingiz Rossiya yomon ham ildi, elda erikladingize shavkat miromonovich uyalmaysizmi tuxum o'g'rilari qamoqda bank omarganlari ardoqda bo'lgan o'zbekiston mamlakatining diktator prezidenti shavkat miromonovich aytingchi surxondaryolik bloger otabek sattoriyga oid sud ishi teatr sahnasida odilshoh rolini qachon o'ynamoqchisiz ehtimol ehtimol kino ustalariga iltimos qilish kerakdir shavkat miromonovichga balki oskar berish lozim bo'lar yoki bu sahna hind kino ustalarining filmiga o'xshab ketadimi shavkat miromonovich odil shoh rolini o'ynasangiz tezroq o'ynay qoling o'zi shusiz ham prezidentlik sayloviga nihoyatda kam qoldi blogger bolani bunchalar ham qiynamang iltimos odil shoh rolini qoyil maqom o'ynangda otabekni qamoqdan ozod qiling yosh yigitning hayotini o'yinchoq qilib o'ynamang uni ozodlikka qo'yib yuboring mayli rozimiz barcha sharaf barcha shon sizga bo'lsin kim yaxshi mirziyoyev yaxshi kim yashasin mirziyoyev yashasin bo'la qolsin mayli